Qani, og'rimayaptimi? Og'rimayapti emas, nima qilib qo'ydingiz, aka? Endi faqat kulib yurasiz, aka. Nima deganingiz? Man unaqa demadim-ku. Buvimlarni ko'rgani boruvdim. Masalari yo'q ekan. Voy, yomon bo'libdi-da. Nimaga kulyapsiz? Birov o'laman desa, siz kulib turishingizni qarang, odam podam bo'lmaysiz. Ya, kulganim yo'q, kulganim yo'q, ey. Tasavvur qiling, Mo'min aka, bir tomonda man turibman, bir tomonda 10 ta qiz turibdi. Xo'sh, kimni birinchi tanlagan bo'lardingiz? Bilardim o'sha 10 ta qizni tanlashingizni. Kulib turishingizni qarang. Man sani tanlamoqchi edim. Qayerdan mani tanlaysiz? Bilaman u qanaqaligingizni, boring. Ey! Витечка nosiy ekan. Такой. Guli? Sunnat aka. Oshxonaga zor. Ey, aka! Bitta yaxshi konditsionerdan bering, Hofmannikidan. Такой, mana bu yoz issiq kunlar yaqinlashyapti-yu, maza qilib muzlaylik, to'yimiz bo'lyapti. Mayli, marhamat, bu yoqqa o'tamiz. Ne qilyapsan? Qoyilma, Hofmanga kelib to'g'ri ish qilibsizlar lekin. Nima o'zi bu yoqqa keldik? Sababi? Sababi, Hofman bu sifat. Mana arzon konditsioner oladi-ku kishi, undan keyin buzilaveradi, keyingi yilga xarajat qilaveradi. Bilasizmi, arzon konditsionerni nimaga o'xshataman, aka? Xuddi yigitini tashlab ketgan qizga o'xshataman. Bittasi bilan gaplashib ketaveradi, u buzilaveradi u. Mana bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin, uyingizda doim Hofman bo'lsin. Zo'r. Ko'rib turganingizdek, didingizga mosini topasiz. Mana bu bulbulchasi nima? Bu datchigi. Siz qayerda bo'lsangiz, o'sha yoqqa qarab havo puflab beradi. Ba'zi birlardan ko'ra mehribonroq. Xullas, Hofman mijozlarimiz uchun sodiq. Qaytarib aytaman, sodiq. Sodiq so'zini siz bilishingiz mumkin, siz bilmasangiz kerak, a? Unaqa so'zlarni. Xullas, aka, men bu qiz bilan gaplashganman. Nima? To'g'risi, aka, mingtasi bilan gaplashgan. U sizga mos emas. Sizni ham tashlab ketadi. Tushunmadim, nimaga kulyapsiz? Yeb qo'yganim uchun kulyapman, aka.